Savol: Qasr namozi haqida batafsil ma'lumot bering. Dinda o'zi uchun zarur bo'lgan narsani mullani ko'rganda so'rab olaman deb yuraverish juda katta musibat bu. Qasr namozi necha yildan beri kitob bo'lib chiqyapti. Qur'on o'qisangiz, Qur'onning oyatlarini tafsirida kelyapti. Hadis o'qisangiz, hadisda, fiqh o'qisangiz, fiqhda, savol-javob kitoblarini o'qisangiz, unda kelyapti. Uni o'qib, yaxshilab zehn bilan o'rganish kerak. Qayerda bir mulla ko'rsa, so'rab olaman, batafsil aytib bering, dalilini tushuntirib bering deyman deyish bilan ish bo'lmaydi. Bu din yo'lidagi dangasalikni eng ko'zga ko'ringan namunalardan biri hisoblanadi. Kitoblarni o'qib, o'sha kitoblardan tushuna olmay qolgan narsalaringizni so'rasalaringiz bo'ladi mullalardan. Qanaqa bu qasr namozini qanaqaligini batafsil aytib bering. Shuning uchun savol berayotganda ham o'ylash kerak. Nimani so'rayapti, qanaqa so'rayapti? Bu yerda o'tirgan odamlarni bekorga vaqtini olmayaptimi? Hammasini yaxshilab bir mulohazasini qilish kerak. Alloh subhanahu va taolo bandalariga mehribon zot. Shuning uchun safarga chiqqan odamlarni mashaqqatini hisobga olib, 4 rakatlik farz namozlarini 2 rakat qilib o'qishga ruxsat bergan. Bir odam safarga chiqsa, shar'iy nuqtai nazardan musofir degan demak nomga sazovor bo'lib, o'shini hamma shartlari o'sha odamda mujassam bo'lsa, 4 rakatlik farz namozlarini 2 rakat o'qishi kerak bo'ladi, yengillik ma'nosida. O'zini yurtidan boshqa yurtga borib 15 kundan oz turish niyat qilgan bo'lsa, qasr o'qiveradi. 15 kundan ziyoda bo'lsa, u musofirligi qolmaydi, to'liq o'qiydi.